Assalomu alaykum, hurmatli chorva xavs obunachilari, sigir ishqozlari. Bugungi sana 17-iyun haftani dushanba kuni. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, rahmatullohi va barakatuh. Hammaga hayit ayyom muborak bo'lsin. Kelasi yilga ham xudo xolasa shunaqa kunlarga yetib chiqish hammamizni nasib qilsin. Qurbonlik qilmagan, qo'y so'ymaganlar inshaalloh xudo xolasa kengisiga qo'ylar so'yib, bundan ham ko'payishsin inshaalloh xudo xolasa. Ehson qiluvchilar. Ehson qiluvchilar ko'payaversin. Odalarga hozir bir shohliklarimiz bor. Yaxshi yaxshi mollar chiqarib beramiz. Anaqa nima demoqchi edim, mana bitta gap bor edi. Odalarga chiqayotgan molga, chiqayotgan molga o'zingiz baho berishsin. O'zingiz lakka yashmasin. Hamma gap halollikda. O'zimizni molimizga o'zimiz javob beramiz. Mol sotish uchun birovni molini yomonlamasdan sotamiz aka biz. Biz unaqa demaymiz. Bizaniki halollikda, aka. Oltin kerak emas, duo kerak. Bizaga duo qilib qo'ysa shu yetadi bizaga, aka. Qani ketdik. Pul olmaymiz, pul olmaymiz. Hurmatli obunachilar, Toshkent viloyati Qibray tumani madaniyatida joylashgan Rossiyskiy sigir qiroli degan gaplarimni eshitib, o'zini o'zi jazabaga tutadigan okalarimizdan bitta laykidan bosib qo'yasizlar. Layk bosish esingizdan chiqmasin, mehnatimiz qadrlangan holatda. Bismillahir rahmanir rahim. Qani ketdik. Shohli variantidan. Sigir bilan sigirni hech qachon solishtirmanglar. Yangi var, yangi partiya. Zar qadrini zargar biladi. Mana. Mana do'stlar. Bu nechi chiqorini tuqqan Elmurod? Tug'adi, tug'adi bo'g'ozlarim. Bo'g'oz-a bu? Ha. Aha. Birinchi qoringa bo'g'oz. Birinchi qoringa bo'g'oz. Nasl nasabi kelib chiqishi nima ekan buni? Tarixini gapiramizmi? Rossiyskiy tarixini ota-onasi biladi, aka. Mana, sutli mol. Sutli mol. Ha, birinchi qoringa xudo xolasa. Oyoqlarini ko'ringlar. Tuyoqlarni ko'rib olasizsin. Mana. Tuyoqlarni ko'rib olasizsin. Yurg'iz, yurg'iz, ha. Mana. Bitta-bitta Odil aka, tabi. Bitta-bitta ko'rsatishimiz sababi, chunki skrinni shot qilib bersa, onlayn so'da ham qilaveramiz. Farqi yo'q. Farqi yo'q, aka, yetib boradi. Keyin pulligini ham to'lashaveradi, farqi yo'q. Zo'rlar chiqadimi? Bor, endi chiqib kelishadi, o'zingiz bilasiz. Zargar okalarimiz o'zingiz bilishadi, byudjet yerami bilan tillani farqi borishadi, aka. Mana, bizada kumush bo'lmaydi, tilla bo'ladi. Molchi akalarim ham biladi o'zi, mol bilan qanaqa molni solishtirishni o'zingiz bilishadi. Mana. Hash. Hash, mana. Odilaga. Hurmatli obunachilar, 95lik mana 888 0555 raqamida Elmurod do'stimizning nomerlari. Birinchi qo'ring. Boylaver, tishini ham bitta ko'rsatib o'ramiz. Boylaydik, oldi. O'rtoqlar, o'zingizga ko'rib baho beringlar. iPhone'da boshqacha bo'ladi, lekin. Mana Odil aka. Tishini ko'rasiz. Bir tishini ko'rsataylik. Keling. Do'stim. Voy jonivorim men. Alloh rozi bo'lsin. Olgan molingizdan baraka topinglar. Har doim. Mana ikkita. Ikkita dona. Mana aka. Uchinchisi seni chiqyapti aka. Birinchi qoringa. Mana. Odil aka. Labbi. Mana mollar. Sifatiga o'zingiz o'z baho beravering, aka mana. Zo'r. Tilla bilan kumushni ham farqi bor. Zo'r. Mana. Barmoqlarim to'lib ketdi adasi degan ekan. Kelin. Budjet yeryapman. Undan ko'rasi 10 tadan, 8 tadan, 7 tadan yoki 4 tadan ko'ra bitta zo'rini taqqan yaxshi. Qachon tillaligini qiladi qachon bo'lsa ham. Narxi tushmaydi. Ha, narxi tushmaydi. Mana ikkinchi qoringa yetilayotgan bo'g'ozlarimiz. Yurg'izing. Xudo xolasa bo'g'ozu Odil aka, bo'g'oz tug'dirib berishga chiqali bo'lar ekan. Tug'dirib berishga ham yuraveraman aka. Unaqasiga ham? Ha, sheriklari 35 ta 40 ta sut beryapti. Buni. Ha. 35 ta 40 ta sut beryapti aka. Aha. Mana, kech jonivor. Kech jonivor. Mana. O'zi qanaqa o'zi? Ya o'zi vaqsh asal. Mana aka. Soskalarni bor-ku, Odil aka. Labbi. Mana. Bu ikkigami birgami? Ikkiga. O'tirib mana. O'tirib bemalol ana siqib sog'organmi? Arqonni qo'yib yuboraman, bilasiz, hamisha. Mana aka. So'skalari. Mana. Yelinlari ham to'liyapti. Voy, Ukrainka. Ey, ua. Ua, okay.
Ukrayna davlatida o'zi bo'lib kelgan, o'zi prvoznoy bo'lib, astanovka astanovka kelib kelgan mana. Bitta-bitta skrinni shot qilib tashlasang, aka. Aha. Sulaymon akana? Odil aka? Labbe. Bular sheriklar ketib qoldi ko'pi. Kelgan yangi partiyalarimiz bor. Mollarni yeb ichishiga mendan olib ketishadi-yu. Odil aka. Mendan olib ketishadi-yu mollar. Bor bo'g'oz mol bersan, 4 yilligiga men javob beraman aka. Ha, bo'ladi. Ha, olib ketgandan keyin misol uchun qatga olib ketsa, misol uchun O'zbekistonni qaysi hududga olib ketsa, men javob beraman aka. Mabodo tug'di, orqasidan yo'llar tushmasdan sog'ilyapti. Birinchi sog'im, uchinchi chiqdi. Sen qanaqa chora ko'rasan? Yo, abratni xolasa, abratni qilib olish uradi, aka. Yo, menga bir qism puldan o'tib bergin, sen o'tib beraver. Ha, undan muammo yo'q. Yo, muammo yo'q, aka. Yo, menga qo'yib qochib yurmaysan. Mol yo'qdi. Menga shu mol yoqdi. Endi misol uchun har xil vaziyat bo'ladi aka endi. Shu mol menga yoqdi. Menga qolaversin, mayli agar ko'ngizdan bir qism o'tib berishingiz bo'lsa, o'tib bering desalar, o'tib beraman. Qancha o'tib berasan qo'lingdan kelgancha? 500 dollar pul o'tib beraman. 500 dollar? Shu bitta brak chiqarib. Nimaga aytdingmi? Bir narsani tushuning, u 500 dollar foydasi sotmayman molni. Qolsa 100 150 dollar, 200 dollarga sotarmiz misol uchun aka. Endi 30-40 million pul tikkanimizdan keyin. O'zi bitta yilini 3MC bo'lib qolsa, aka 5 milliondan kam bo'lmayapti-da. 5 million orqaga tortib tushib qoladi. Men 500 dollar beraman, aka. Ha, 500 dollar. Ha, men endi dangal gap. Mana unaqa chiqmaydi. Yo'q, o'zing olgan odaming bilan kelishib ketaverasan zarariga. Unaqa chiqmaydi. Chiqmaydi, o'zi aslida chiqib qolsa ham. Nobodasiga do'm. Lekin shuncha mana Qashqadaryoga yomol berdi, Samarqandga berdi, kechigini 4ta mana kechigini yangi bozorga berdi, tug'ib oldi hammasi. Vodiyga ham sotuvdi. Zo'r. Ertalabdan telefon qilib rahmat duo qilishyapti aka. Alloh rozi bo'lsin. Bo'lar ekan-ku do'stim. Ya bizga aytaman Odil aka. Bizga duo kerak. Pulga ish qoza emasmiz. Pulni halol topamiz. Aka, farzand o'stiramiz. Bola chaqamizga halol yedirishni o'rganganman aka. Kim qanaqa yedirsa yediraveradi, o'zi javob beradi aka. Aka. Labbe. Mana aka. Yelalarni ko'ryapsizmi? Bo'g'oziga kelib olishayotganda yedirishda hamma narsasini ko'rib olishyapti. Muammo bo'lmayapti aka. Retseptini yozib berasam ovqatlanish. Yozib ham beraveraman aka. So'rashyapti, maslahat beraman. Qo'limdan kelgancha. Mol olmagan odamlar ham maslahat so'rashyapti. Qo'ldan kelgancha maslahat beramiz hozir. Senachchi, senachchiga ham telefon qilsa adres beraveramiz. Senach ham bor aka. Xolisa mendan olib ketishadi. Endi azgir kamroq kerak desa, mesela 5-10 qop kerak bo'lsa mendan olib ketishadi bemalol. Katta partiya kerak bo'lsa, katta partiya kerak bo'lsa, okamga aytamiz. Do'ron akamga. Okis turadi, Do'ron akam o'zlari qilib beradilar. Mana ko'rdingiz-ku, beryapman shundan. Bitta sigaraga necha qop senash va'da qila olasan? O'zingdan kelib chiq. Molgami? Molga. Bitta molgami? Aka, katta gapirmay-u. Endi uni qo'shsiz pul qo'shilaveradi o'zi aslida. U mana bitta molga apparat qo'shib berdim, apparat qo'shib berdim. Aka, apparatni o'zi 4 million, 5 million, 2-3 millionga apparat bermaydi. Aka, buncha moldan 10 million foyda qilish kerak bo'ladi, aka. Voy mashalloh. Ya to'g'risi unaqasi yo'q u aka, u 100-200 dollar pul qolarga moldan misol uchun apparat olib bermaysiz-ku, yoningizda 3 million qo'shdi, to'g'rimi? To'ppa to'g'ri. Aka, borini aytamiz-a, borini, halolini aytamiz-a. Bori, aka, nima bo'lsa ham boriligi beramiz, lekin garantiyasi bor. Ana mol sotdi, eshigini yopib qo'yishyo bizda. Eshigimiz ochiq. Mana hozir, mana turishini qarang. O, jonim meni. Odil aka, ay kelishib olsang tug'dirib berishga ham 50 yil o'ynaverasan. Tug'dirib beraveraman, aka. Mana. Mana, Odil aka. Labbe. Son kerak emas, son. Son to'ldirib tashlayman, aka. Fermani gir aylantirib, molni mana boylab qo'yib yuraveraman. Aqlim ham yetadi, aka. Lekin sifatga ishlash kerak. Mana. Sifatiga o'z baho bering, mana emas. Zo'r. Mana, aka, u molni mani molimni o'tirib olish shart emas, aka. Turib shunda tikka turib olmasiz bo'laveradi ani. Mana o'rtoq. Narvanni olsangiz ham bo'ladi. Gigantlari, qaranglar. Aka. Labbe. Mani mollarim buzodi-buzodimdan da sigirlar emas, aka. Bularni bolalari ham sigirdan katta-katta bo'lib ketadi. Mana, kel jon, kel. Xudo xolasa puliga kelishi. Agar tug'dirib berish shartlari bilan dagor qilsanglar. Mana hali Odil aka. Hammasiga yuradi. Ha, yuramiz. Sharoitlarimiz bor, Odil aka mana. Bularni qarang aka. Mana qarang, turishini qarang. Turuvni qara. Mana aka. Mana. Qarashini qarang. Mana, qarashini qarang siz. Mana.
yapıyorlar. Birinci karınca bu. Birge. Birge bu. Hı-hı. Okey. Benim Allah. Tuğdur belgin size tuğdur belirme. Az gün yakalı işte bu lan ha. Bu arkalı. Bana karın. Okey bunu. Ben ne yiyelim dedi. Aşı oldan hem orkasından korunup duradı. Bana hem o. Bana. Anı önüme böyle ders tepkileri. Demeziz yapılıp oldu. Korvası mı? Demez yap koydu. Okey. Ders tepkileri. Ders tepki. Benimki de okey. Bitti alışadım, unutu alışadım, kızığı yok. Uzbekistan'da içinde destek yıkı veriyorum herke. Hı hı. Antke çıkı veremem, butke çıkı veremem değil mi? Uzbekistan'da içinde yıkı veremem. Hı hı. Yıkı veremem herke. Oğlumla kegen çıkı veremem herke. O kilişilgen halat buladı, herkıl vaziyet buladı. Ne var dersi kim saçım? O kadar altıda malımız çıkardı o adalı ki. Hı hı. Beşte altıdasın, bir joyda alışsa. İyi, mene kanarsa de okey böyle. Mene mallarım varı. Gir aylantirib olib chiqaring, okey? Mana buni aylanib olavering mollarimni. Og'ma pog'mali joyi yo'q yillar. Hamyoni ko'rsating obunachilarimga, okey? Mana. Mana o'ting, bu yerdan ham o'ting. Boyla, boyla, boyla. Ha, o'ting, bu yerdan ham ko'rsating. Mana o'rtoqlar. Mana, okey? Mol o'z ko'rinib turibdi, sifatli. Ha, ko'rsat turing. Ha, bir yog'ini olib turib, mana ham oldim yuz. Hem ya da al kursda. Boğazlı payette bir mana konu geçti tekşirip alışı mümkün. Katlı okay. Fiyonun okalarımıza gelip tavsiye veremize. Kigen ile de şikeli ile bana İlmirat'ta 5 dayı alışı, 10 dayı alışı ile mümkün. Yok ki zekas kılışı ile mümkün. Kigen okay. Malı yoktırken izi konunu alıp tekşirip. Hake. Bana yelirli. Tutuklu asası yara alışı ile ya. Bana yelirli. Birinci korun. Bana. Bana kalı. Zor zor hale. İlmirat. Hake o konu geçin cevap verirlerdi. Okey. Konu geçin. Çünkü to'rtinchi, beshinchi qorin mollamas. Aka birinchi qorin, ikkinchi qorin molli. Zo'r. Qizil, krasniy piyostramiz chiqyapti. Mana. Haqiqatdan o'zim bu sigirni eng yaxshi ko'rgan sigirlarim. Mana yetilyapti bu ham. Sababi, mana o'zim ham shundan sigirdan baraka topganman. Mana aka. Ikkinchi, uchinchi qoringa 47-45 litr lapatga sut beradigan sigirlar. Mana aka. Zor. Böyle okey, bunu zagonda yurttum onlar. Birinci karınge bu. Birinci karınge. Birinci karınge, okey. Ben ne yerlendim, ben şuna kadar yeter. Bana okey. Sütlü mal, kimde gene karayla? Bana. Tırs tırs bu yurt. Ha, karayın, karayın, karayın. Ne canı var ama. Lege, biz tepki geç kaydı gene gene. Okey, bu. Aha. Bu da halese, kurasız bu. Bana. Kostüyüm asan. Onlar korsat oluyor. O da ki bitti bitti korsatsın sebepi. Ki gene ki en uydum en uydum iyimiz dedi. Okey. Skirini şu taşı versin bu. Ne yapayım turamız. Okey. Benim oğlum. Ha. Ne? Hadi canım oğlum. Al ki dur. Bayla vur, bayla vur. Sekin. Ne bat kengiler gelen bir adam. Kim John var? Çöp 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 çöp. Kariyerli dodam, kariyerli dodam. Yukarı. Mam malı boyunu gelen trosta şap gözü var lan. Mene. Birinci karınge. Mene şu malı ben sizge tavsiye verem. Birinci karınge. Birinci karınge. 30 litre süt versin. Kama. Hayli ve barakat versin. Kama. Ha, okey. Bu kep çıkışı Nil. Gelen diye, ona şuna gel. Çünkü ben uzun mal içi diyorum, vay o kim çıkış tarihini hem etmeyi alayım. Başkalarını karayın. Bana. Başkalarını. Bu ham kuş, ham su yönelişteki sigir. Okey, kukreyi de bir tak koyun şu malı. Kukreyi de. Bana. O da leke. O. Kurasının kukreyi ki bana sıkıp yetemem, otuk yetemem. Bu kadar yok şeydi. Bana. Uy, Allah razı olsun. Mene. Yapıyor. Bak çıkarın. Bak ne madde attı. Zor. Mene. Okey. Aha. Erginaller. Zorun sonra geldi. Zorun sonra geldi ya fakat. Şşş. Şşş. Gel. Hem yani kelip teşirip bitti bitti kurva alışsın. O da leke. Aha. Bitti lep kurva alışsın. Mene. Kostümasın zor. Bakın onların 7 litre şişe muzu bu mu yaptı ki? Mene.
Top kelishi o'zi bo'lmayapti, Elmurod. Top kelishi ham, yetilishi ham o'zi bo'lmayapti. Rasxat qara, 60 ming, 70 ming bitta molga ketadi. Birinchi qoringa. Bakki qarang, aka. Inshaalloh. Ko'rganda mashalloh deb qo'yishsin, bakki o'ynashini ko'ryapsizmi? Orqasidan keling mana, aka. Ey, aka. Mana. Mana bu yoqdan. Dupul olkani ko'rsating. Mana, mana, mana. Mana. Bo'shligini ko'ring. Mana, mana qarang orqadan. Mana, ko'rganda mashalloh deb qo'yishsa bo'ldi mana. Bakki ko'ryapsizmi? 40 ta demayman, men 30 ta, eng kam 30 ta beraveraman inshaalloh, xudo xolisa. 30 litrga? Eng kami. Men uyalmaymanda, aka 40 ta bersa men xursand bo'laman. Aha. Olgan odam ham xursand bo'ladi. Baraka topdim deydi, aka. Mana. Hurmatli obunachilar, ko'rib o'zingizlar baho beringlar. Dalaga chiqib boqib kelsangiz ham bo'ladi, yuraveradi. Zo'ra? E, mana, aka, bemalol. Mana, aka. Mana. Kuloraman bir qa narsalarni. Ayni mollarni bunaqasini ko'rganingizda kulvorasiz. Qo'lim bilan ko'rsatganingni olmadi-da. Mana. Alloh rozi bo'lsin. Hurmatli obunachilar, hurmatli abonentlar, daragi druziya. Qattan sigir olishingizdan qat'iy nazar, yedi, ichdi, sog'lig'ini, ha, sinab, ko'rib, tekshirib olishingizni tavsiya beramiz. Ko'rasizmi? Brilliantlari ko'p. Nima deysan? Shunaqa, aka. O'z ko'rim, mana bahosini o'zidan beravering, Odil aka. Bugun yem tayyorlash jarayoni bo'lsa, ertaga yem berish jarayonlarini ham ko'rsatib beraylik. Hamma narsa ko'rsatamiz, aka. Xohlagan paytingiz keling, aka. Mollarni nima yeyotgan ko'rsatib beramiz. Bu Odil aka, 10 ta mol boqib turib, sutini ola olmagan aka bitta mana shu molni boqsa, 10 ta molni o'rnini bosadi, aka. Bo'ladi? Ha, o'rnini bosadi. To'g'risi 10 ta molni bunda olgandan ko'ra mana, aka. Bakki ko'ryapsizmi? 40 litr sut beradi, aka, xudo xolisa. Yetilsa endi bo'g'oz narsada, ya'ni menda bilasiz-ku, shunaqa xarakterim bor, bo'g'oz narsaga sutga balonchi litrda javob bera olmayman, aka. Nega inshaalloh xudo xolisa 30 ta 35 dan kam beraman. Men bilarim ham aka 25 tadan kam bermayapti mana mashmonlarim ham. Shoxliklarim ham. Yana bitta shoxligim bor, u xudo xolisa 35 litrga beraman, aka, agar 40 ta bermasa. Mana. Haqiqiy rossiyskiy shunaqa bo'ladi. Bo'ldi, bo'ldi, baqiraverma. Tovon bo'g'ilib ketasiz. Ha, bizaniki bo'g'ilmaydi mana. Kel. Oho, Gulros qarshiliklar sadosi ostida. Kutib oling, bir roga, bir roga. Bir rochilar. Keldi, ketdi. To'nini qara. 15 kunligi bor. Aha. Mana, aka. Hozir mana. Sirasi qo'ng'iroq qilib, ha? Mana. Odil aka? Ha. Meni kamroq olib tur, mollarimni ko'proq olaver, aka. Bitirsinmi bo'ladi? Ha. Tarsi tozi ishi bitsa to'ldirib berishga. Mana. Vay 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 vay. Mana, kallalarni ko'tarib qo'ying qani. Ana qarang. Zo'r, chiroyli. Nima bo'ldi? Nechinchi qorin bu? Ikkinchisiga. Ikkiga. Ikkinchi qoringa. Aka? Labbe. Ko'rdim tuyoqlarni. Mana, rossiyskiy, rossiyskiy. Kim qo'yibdi? Mana. Qarab aytvor. Osh. Zo'rini so'ragan ishqoz. Zo'rini so'ragan. Mana. Mana. Qara Nodir, arzoncha aka bo'lsin, javob beribor. Mana. Mana. Ko'ryapsizmi? Aha. Mana, kel. Osh. Kel. Osh. Osh. Telefon zaryadga deydi. Odil aka. O. Bemalol aka bu ham. Oxirgi 4 ta raqami nechchi? 401. E, Odil aka. Mana. 414 mi boshi? Lab. Hay jonvorim mana. Mana. Bakki ko'ryapsizmi? Haqiqatda chiroyli. 15 kunligi bor. 15 kunligi bor. Mana. To'nini qara, qorayi. Molni o'zini ko'rsating aka. Mana. Aka, mana mana bilsa mana bunaqa. Qop-qog'i zavod bu. Mana bunisi tushib qo'ygan aka. Shoxini qichigan. Anaqa qilganda tushgan. Mana zavod. Ha, gapirolmayapsiz. Zo'r, zo'r, nima deydi? Aylamaydi, aynan zo'r mollarni ko'rganingizdan. Oq jongina ham mana deb-a? Oq jongina ham mana. Ha, qarang, turuvlarini qarang aka buni. Odil aka. Labbe. Mana bu yerdan oldin olib qo'yaymi? Turuvlarni bitta ko'rsating mashmolimni. Mana.
Kallasini ko'tarib turish ham shart emas bizning mollar. Mana. Zo'r cho'tki. Okay. Bo'g'oz mollar. Odilaga tuqqanlari ham bor, bo'g'ozlari ham bor. Xudo xolasa inshaalloh olib ketgan odam baraka topdim deb o'tdi faqat, okay? Duo qilishyapti. Bizga shu kerak. Odilaga? Oltita. Oltita. Tuqqalari ham bor. Bor, tuqqalari ham bor. Har bittasiga xolasa 10 qopdan sinazam qo'shib beraveraman. Har bittasiga bir joyda olishsam farqi yo'q, okay? 60 ta qop. 60 ta qop qo'shib beraman. Sinash. Ha, qo'shib beraveraman, aka. Mana. Farqi yo'q. U to'g'riga bu o'zimiz cho'ychadek. 10 qop 200 ming so'm bo'ladi, aka u. Xayriga ham o'tib berish kerak-ku. Hamma narsa xayri bo'ladi-ku, aka. Bo'ldi. Toshkent viloyati Qibray tumani madaniyati joylashgan o'sha Rossiyskiy sigir nomini olgan Elmurod do'stimizning fermasidan video obzorlarimizni nihoyasiga yetkazishimizdan oldin sut beradigan sigirlarning ham bora ona bola tuqqa tayyor. Aka bor. Kelishsa. Assortimentda nima bor ichida? Yangi partiyalar ham aka. Kelishsa. Assortida hamma narsa bor. Bo'g'ozlari ham bor. Qilib beraman inshaalloh. Familiya ismini aytaver. Semental bormi? Semental ham bor. Nemislarning, Galishten, Rossiyskiylarning bormi? Bor. Tuqqani ham bor Galishten aka. Sutga tushyapti xudo xolasa sut ko'payadi. Yosh. Yangi tug'di, og'iz zahar bor. Bangalatib qo'yib beramiz. Mana. Xo'sh, xo'sh. Mana. Mana. Zani otlar ham shuydi. Nima qilamiz? Birinchi qo'ng'iroq qilgan odamga nima va'da berasiz? Birinchi qo'ng'iroq qilgan odamga emas, birinchi qo'ng'iroq qilib baraka qilgan odamga beraman. Birinchi baraka qilgan odamga bitta separator beraman, aka. U addushish yuraydan. Mana Qashqadaryolik akamga ham berganman-ku. Qayda boylaymiz? Shu bilan filmni tugatamiz, o'rtoqlar. Rossiyada yurgan oshna og'aynalarimizni Alloh hamisha musofirda yurgan akukalarimiz hammalardan Alloh rozi bo'lsin. Lakka ayamanglar. Hayit ayyom hammalarga muborak bo'lsin. Onlayn ham ketaveradi. Xohlasa. Qilsin, ha, musofirdan qilsin. To'g'ri gap, aka, o'zimga o'xshagan vijdoni toza inson bo'lsa, hani g'ibat qilish erkak kishiga emas, aka, ayol kishiga. Mana. Siz xoh Rossiyskiy tanlang, xoh Nil tanlang, mamlakatlaridan tanlamaysizmi? Krasniy Piyostra deysizmi? Gollandiyani deysizmi? Mana go'shtdorlari. Qatdan olishingizda qat'iy nazar faqat zamini bor, ustuni bor joyiga suyanib, o'sha odamni maslahatiga rioya qilib olishingizni tavsiya beramiz. Sog' salomat bo'linglar, e'tiboringiz uchun rahmat. Ayamasdan qimmatli vaqtingizni ajratganingiz uchun oldindan rahmat deb qolamiz. Yaxshi yomon dilinglarni og'ritib qo'ygan bo'lsak, gap video davomida uzr so'raymiz. Ma'muni bosib qo'yish esingizda bo'lsa, jigarlar. Ha. Bizda birovga tosh otmaymiz. Bizaning halollik, aka. Halollik. Halollik foydadan ustun. Rizqini Alloh beradi deydi. Keney. Sog' bo'l. Sog' bo'linglar, salomat bo'ling. Kutib qolamiz.